Bolalar, короче, bugun DBBetdan полностью ro'yxatdan o'tib chiqamiz. Nima qilish kerak, qanday pul chiqarish kerak, qanday bonus olish kerak, hammasini ko'rib chiqamiz. Eng boshidan registratsiyani bosamiz. Bosganimizdan so'ng один клик. Agar hozir sizlar akkauntlaring bo'lmasa, eng yaxshi variant один клик dan shundan o'tish kerak, qo'yish kerak. Agar oldin akkauntdan ochib qo'ygan bo'lsalaring, telefon nomeri orqali o'tmoqchi bo'lsalaring, qiyin bo'ladi. Eng yaxshisi один клик. Shunday kirasizlar. Qaranglar, kim qayerda bo'lsa, o'sha joyni belgilaydi. Masalan, biz O'zbekistondanmiz, valyutamiz O'zbekiston so'm. Agar biza Rossiyada bo'lsak, Rossiyani topamiz, qo'yib qo'yamiz, tepadan ham, pastga ham, всё. Promokodga FEK. FEK promokodni shunday kirgizib, shunday ro'yxatdan o'tamiz. Короче, нормальный bonus beradi. Keyin sizlarga bitta eslatma. Agar kimni akkaunti oldin ochilgan bo'lsa, shunda o'sha akkauntni удалить qilib tashlab, boshqatdan ochsalaring, keyin menga yozib qo'ysalaring, men sizlarga bonus olib, akkauntlaringga pul tushirib, полный hammasini ko'rsatib beraman. Keyin biza o'zimizni bu yoqda kanalimiz bor. Mana. Просмотр нормальный, hamma aktiv. Bu Mosbet reklamasi bu. Qaranglar. Hammasini bosib chiqamiz. O'tgan kuni, короче, Mosbetdan yutib olgan pulimni mana bu yerga qo'yib qo'ydim mana. Короче, 100 million so'm turibdi. Kirib ko'rasizlar. Всё, shunday qilamiz. Agar kim bonusi qaysi o'yindan olmoqchi bo'lsa, o'shani belgilaydi. Masalan, kazino. Kazino нормальный bonus beradi. Bu yerda har doimgidek shunaqa заебалский narsalar. To'g'ri belgilasang ham xato chiqaradi. Mana xato ketadi. Aytdim-ku bu. Всё, ochildi. Keyin buni bitta rasmga olib qo'yamiz. Endi kimga kerak bo'lsa, masalan, menga kerak. Masalan, yana qaytib kirishim bor. Qaranglar, o'tdi, tepada pul kirgizmoqchi bo'lsalaring, mana shu yerda hamma narsa bor. Humo, Uzcard eng kam 5000 so'mdan ketaveradi. Mana bosamiz. 30 ming ekan bular bu. Mana birinchisi edi. 5000 so'm shuni ham bosamiz. Mana karta raqamlarini terasizlar, bo'ldi. Keyin bu yerga amal qilish muddati, всё. Qaranglar, keyin tepada настройка bor. Настройка dan безопасность bor. Безопасность ga nomerlarni shunday kiritib chiqasizlar. Всё, tayyor akkaunt. Keyin pul chiqarmoqchi bo'lganlaringda autentikatsiya kerak bo'ladi bu narsa. Agar ulab qo'ysalaring yaxshi, agar yo'q ulamayman desalaring, telefon raqamlaringga kod keladi. Pastda funksiyani yoqib qo'yamiz. Keyin qaranglar, tepada mana bu odamcha rasmi turibdi. Mana bu yerda. Shunday kiramiz. Mana shu yerda email, nomer, parol hammasini boshqatdan o'zlaring qo'yib olasizlar. Короче, полностью нормальный qilib turib, endi kimga qanday kerak bo'lsa. Keyin bu yerga ism, familiyani to'ldirib qo'yamiz. Всё, нормально. Keyin bitta narsa eslatma. Pul chiqarmoqchi bo'lganlaringda telefon nomerlaringga kod kelmasin, заебал qiladi. O'shaning uchun mana shu narsani yoqib qo'yishlaringni нормальный roqda, masalan. Pul chiqarmoqchi bo'lsalaring, birinchi chiqarasizlar keyin. Mana kod kelmay, u qilmay, bu qilmay, заебал narsa bo'lib ketadi-da. Всё, qaranglar, sen ham narsa ko'rsataman. Mana shu kanalimni aktiv bo'lib turib, har kuni yozib tursalaring, bir kunda u yoq bu yog'i 100 ta 50 ta bolaga, короче, pul tarqatib beraman akkauntiga tashlab. Bo'ldi. Yozib qo'ysalaring bo'ldi. Mana tepada mana 100 million so'm mana. Chiqamiz. Tepada дохуя bola tashlab berganman. Ketavergan hammaga подряд. Mana shu kanal meniki.